بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزلر bugünkü sohbetimizni bir hadis şarhı diye nomladik ve bu hadis sıfatıda hadisi Cibril nomi bilan mashhur Cebrail aleyhisselamning Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga o'zlari kelib, ma'lum bir narsalarni ta'lim berganlari to'g'risidagi hadisga to'xtalib o'tmoqchimiz. Qo'ldan kelganicha ulamolarimizning qavullari, sahih rivoyatlar, sahih qavullarga to'xtalib, bu hadisni atroflicha ko'rib chiqamiz. Hadis juda ko'p muhaddislar tomonidan rivoyat qilingan. Hadisni İmam Muslim özlərinin sahihlərində alohida turuq bilan, yo'l bilan rivoyat qilganlar. İmam Buxoriy özlərini yo'llarida bir necha yo'llar bilan rivoyat qilganlar. İmam Abu Davud rivoyat qilganlar. Va boshqa o'sha sahih to'plam, sunanlar, musnad, mustadrokkalarda, ya'ni shu sunanlarda sahih toplamlarda hadis rivoyat qilingan. Hadisni matnini dastlab o'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. An Umara ibn al-Xattob radhiyallohu anhu qol. Baynama nahnu julus 'inda Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam zaata yawmin idh tala'a 'alayna rajulun shadidun bayadu thiyabi shadidun sawadu ash-sha'ri la yura 'alayhi atharu as-safar ولا يعرفه منا أحد حتى جلس حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت قال فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أماراتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الخفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان قال ثم انطلق فلبث مليا أي قليلا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم فإن قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم رواه المسلم وأبو داود ما أقيم متن حاضر مسلم بلان أبو داود رحمه الله لرنين صحيح لرده وسنان لرده كيجن متن أقدم يقارد أيت كلام ديك بنا ترليخ اليولر بلان رواية قلنجن حديث طورس ده علماء لرمزنا جدو كوب كاب لربار بو حديث إسلام dinining deyarli barcha jabhasini o'z ichiga olgan hadis. Hadisni shani nihoyatda ulug', nihoyatda ma'nosi keng va bu hadis ustida juda ko'p hukmlar, ahkomlar, aqoidlar bino bo'lgan.
hadisni lug'aviy ma'nosini aytamiz. Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Oldingi sanatlarni aytib o'tirmaymiz, ya'ni Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu sahobadan boshlaymiz. U kishi aytadilar, bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilarida o'tirgan edik. To'satdan kiyimining oqligi o'ta oq bo'lgan. Sochining qoraligi nihoyatda qora bo'lgan. Ustidan safar alomati ko'rinmayotgan. Lekin oramizda hech kim uni tanimaydigan bir kishi kirib keldi. Kirib keldi-da Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldilariga o'tirdi. Tizzasini tizzalariga suyantirdi. Tegizdi ya'ni va kaftini sonlariga qo'ydi. Keyin aytdiki, "Ey Muhammad, islomdan menga xabar bering," dedi. Shunda Nabiy Rasululloh sallallohu alayhi va sallam islom la ilaha illalloh deb guvohlik bermoqliging va Muhammad Allohning rasuli ekanligiga guvohlik bermoqliging, namozni qoyim qilmoqliging, zakotni ado etmoqliging, Ramazon ro'zasini tutmoqliging, qodir bo'lganingda, ya'ni yo'lga qodir bo'lganingda baytni, ya'ni Baytullohni, Ka'bani haj qilmoqliging dedilar. Haligi odam sadaqta dedi, to'g'ri aytding dedi. Hazrat Umar aytadilarki, biz ajablandik. O'zi odatda Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan masala so'ragan odam ilm uchun so'rardi. Hozir ajib g'alati bo'ldi. O'zi so'rab Rasululloh javob qaytarsalar, o'zi tasdiqlab qo'yibdi. Bu qandaydir imtihonga o'xshagan ko'rindi. Ajablandik, o'zi so'rayapti, o'zi tasdiqlayapti. Haliga kishi yana so'radi. Iymondan menga xabar bering, dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, iymon an tu'mina billahi, Allohga iymon keltirmoqliging, malaikalarga iymon keltirmoqliging, Allohning kitoblariga iymon keltirmoqliging, rasullariga iymon keltirmoqliging, oxirat kuniga iymon keltirmoqliging va yana qadarda yaxshilik va yomonlik ham Allohdan ekanligiga iymon keltirmoqliging, dedilar. Haligi kishi sadaqta dedi, yana tasdiqlab qo'ydi. Keyin axbir fa axbirni anil ihson, ihsondan menga xabar bering dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, sen Allohni xuddi ko'rib turgandek ibodat qilishliging shu ihson. Fa illam takun tarohu, agar Allohni ko'ra olmasang, albatta u seni ko'rib turibdi. Ana shunday ibodat qilmoqliging, dedilar. Keyin haligi kishi yana so'radi. Fa akhbirni ani sa'ati, qiyomat alomatidan, ya'ni qiyomatdan xabar bering, dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il. So'raluvchidan so'rovchi ham bu masalani biluvchi emas, dedilar. Unda uni alomatlaridan xabar bering, dedi haligi kishi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunda antalidal amatu rabbataha. Cho'ri o'zining xo'jayinini tug'ishligi birinchi alomat. Keyin yalang'oyoq, kambag'al, yalang'och, qo'y boqib yuradigan kishilarni bino qurishda faxrlanishi, kibrlanishi, bir-biriga kim o'zarga bino qurishlikka o'tib ketishligi qiyomat alomatlaridan, dedilar. Shunda Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, sundan taloq. Haligi odam turib chiqib ketdi. Bir oz to'xtab jim qoldik. Hamma hayron jim turdik. So'ngra Nabiy sallallohu alayhi vasallam menga deydilar, Hazrat Umar. "Ey Umar, bu so'rovchining kimligini bildingmi, tanidingmi?" dedilar. "Men Alloh va Rasuli biladi," dedim. Shunda uzot aytdilarki, "Fa innahu Jibril." Mana shu Jibril edi. Jabroil alayhi assalom edi. Sizlarga diniylarni ta'lim bergani kelgan edi, dedilar. Mana hadisni lug'aviy matnini tarjimasini aytdik. Endi hadis borasida umumiy xulosa ma'no shu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadis. Bu hadisni ichida bir necha lug'atlar o'tdi. O'sha lug'atlardan avvali birinchi mana islom kalimasi o'tdi. Islom lug'atda istislam, taslim bo'lish, bo'yinsinish, ergashish tamomila o'zini topshirish ma'nolarini beradi.
lug'atda bunaqangi. Istilohda esa kishini o'z a'zolarini tamoman ma'lum bir arkonlarga, ma'lum bir manbaga ergashishlikka bo'ysundirishlikka islom deyiladi. Masalan, namoz vaqti bo'ldimi, namozga tamomiy a'zolaringiz bilan kirishligingiz siz taslimiyat hisoblanadi. Ro'zada ro'za tutishligingiz va boshqa ma'nolarda istilohda shu. Ikkinchi lug'at iymon kalimasi o'tdi. Iymon nima? Iymon lug'atda tasdiq. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda iymonni tasdiq ma'nosida bir necha joyda zikr qilgan. Istilohda esa huvat tasdiqul jazim bi majmu'atin min al musallimatil g'aybiyya. Iymon g'aybiy taslim bo'linishi kerak bo'lgan narsalarning barchasiga, ya'ni vahiy orqali kelgan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqali kelgan, oyat orqali kelgan g'aybiyot narsalarining barchasiga tasdiqlash, barchasiga bo'yinsingan holda tasdiqlashga iymon deyiladi. Ya'ni aqida e'tiqod qilingan narsalarga tasdiqlashga demak iymon deyiladi. Bunda insonning qalbida o'sha tasdiqlanayotgan narsalar to'g'risida shak va shubha bo'lmasligi kerak. Agar ozgina shaki bo'lsa, ozgina shubhasi bo'lsa, u iymon bo'lmaydi. Iymonni qisqagina istilohiy ma'nosi shu. Uchinchi kalima ihson kalimasi o'tdi. Ihson kalimasi lug'atda 3 ta ma'noni beradi. 3 xil ma'nosi bor ihsonni lug'at ma'nosi. Birinchisi bir yaxshilik ma'nosi. Bir kishiga yaxshilik qilishlikda ihson ma'nosi bor. Ikkinchisi tasadduq, bu ham sadaqot qilish, bu ham yaxshilikni bir ma'nosi. Uchinchisi itqon, to'la to'kis mukammal bir ishni bajarishlikka ham ihson deyiladi. Ibodatlarda mukammal ibodatni bajarishni bir istilohdagi ma'nosi ihson deyiladi. Endi hadisni o'ziga kelsak, hadis qanday hadis? Yuqorida ozgina ishora qilib o'tdim. Bu joyda kichkinagina istiloh bo'yicha aytaman. Hadis sahih hadis. Shunday sahihki, uni sanadi muttasil. Masalan, ha Muslim, Imom Muslim rivoyatlarini aytdik. Imom Muslim o'zlarining ustozlaridan, u kishi o'zlarining ustozlaridan, u kishi o'zlarining ustozlaridan, u kishi o'zlarining ustozlaridan, u kishi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu dan, Umar radhiyallohu anhu mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rib turib rivoyat qilyaptilar. Hozir aytgan sanatda uzilish yo'q. Hamma odamlar bir-birini yaxshi tanigan, bir-birini ko'rgan, avvalgi avlod keyingi avlodga bu hadisni ishonch bilan o'tkazib bergan. Sanatda uzilish yo'q. Bu bir, ikkinchisi dobit deydi. Matnda shikal yo'q. Matn ham o'ta ishonchli ravishda kelgan. Avvalgi roviy keyingi roviyga matnni aytib berayotganda chalkashib qolmagan. Aniq eshitgan, ko'rgan hozirgi jumlalar aniq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilarida bo'lgan hodisaga dalolat qiladi. Va shaxslarning barchasi ishonchli odamlar. Bularga hech shubha tug'iladigan, bular to'g'risida hammasi Hazrat Umar radhiyallohu anhu kabi sidiq odamlar, siqa odamlar, ishonchli odamlar. Bu hadis istilohiga keraklik ta'rif. Endi roviylar ichida biz Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni o'zlarini zikr qildik va mana shu Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni ozgina o'rganamiz. Juda ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Umar desa barcha yaxshi taniydi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu kim edilar? U kishi Umar ibn Xattob ibn Nufayl ibn Abdul Uzza Amirul Mu'minin. Mu'minlarning amiri bu kishi. Ya'ni xalifalardan biri bo'lganlar. Quraysh qabilasidan bo'lganlar. Adaviy Qurayshni bir urug'i bo'lgan. Adaviylardan bo'lganlar. Laqablari Faruq bo'lgan. Faruq haq bilan botilni ajrata oladigan darajada. Ya'ni keskin ajratganlar. Qo'p qo'yib, keyin bo'lar demaganlar. Haq bilan botil ro'baro kelganda shartda aytganlar va o'sha zahoti hal qilganlar. Shunaqangi keskinliklari u zotga Faruq laqabini, Faruq sifatini qadalishligi sabab bo'lgan. Payg'ambarlikni 6-chi yilida iymonga kelganlar. Eng avval iymon kelganlardan biri 6-chi Nabiy sallallohu alayhi vasallamga vahiy kelgandan keyin 6-chi yilga kelib, ya'ni Makka davrida musulmon bo'lganlar. Musulmon bo'lishliklari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning duolari barakoti bilan bo'lgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam duo qilardilarki, ey Alloh,
o'zingga shu ikkita shaxsdan qaysi biri mahbub bo'lsa, shuni hidoyat qilib islomni aziz qilgin degan hadislari bor. Bundan bittasi Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu haqlarida, ikkinchisi Abu Jahl haqida ham shunaqa duo qilganlar. Shu ikkalasi Abu Jahl bilan Umar ibn Xattobni qaysi biri senga mahbub bo'lsa, bularni hidoyat qilib islomga izzat bergin, shular bilan kuchaytirgin deganlar. Mana shu duoni barakoti bilan Hazrati Umar demak vahiyni nozil bo'lganligining 6-chi sanasida musulmon bo'lganlar. Musulmon bo'lganlari 40-chi 40 ta erkak kishi musulmon bo'lgandan keyin musulmon bo'lganlar. Buni Imom Suyutiyni Xulafoi Roshidlar siyratlari to'g'risidagi asarlari bor. Shunda shuni keltirganlar. Ya'ni 40 ta erkak kishidan keyin musulmon bo'lganlar, yana 40 tadan tashqari 13 ta ayol ham musulmon bo'lgan edi. 53-54-chi shaxs sifatida 54-chi taxminan musulmon bo'lganlar, erkaklar ichida 40-41-chi bo'lib musulmon bo'lganlar. Rivoyatlarda ixtilof bor, lekin umumiy ma'noda shu. U kishi musulmon bo'lganlaridan keyin da'vat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning maxfiy da'vatlari oshkorlashib ketgan. U kishi musulmon bo'lganlaridan keyin islom musulmonlariga izzat kirgan. Rasulullohning duolari barakoti bilan va Hazrati Umarni haybatlari bilan musulmonlar ancha o'ziga tetiklashgan. Chunki Hazrati Umar radhiyallohu anhu hali musulmon bo'lmasdan oldin Quraysh qabilasidagi eng ashroflardan, gapi o'tadigan kishilardan bo'lganlar. Agar bir qabila Quraysh bilan urushib qoladigan bo'lsa, o'zingizlarni eng qahramoningizlarni bizga yuboringlar desa, hamma bir ovozdan Hazrati Umar chiqargan. Bizning eng qahramonimiz shu deb chiqargan. U hali musulmon bo'lmaslardan oldin. Sizlar kim bilan faxrlanasizlar? Qani eng jangovoringlar desa, Hazrati Umar chiqarishgan. Shunaqangi baquvvat, shijoatlik va hech narsadan tap tortmaydigan mart, jasur inson bo'lganlar. Shu jasoratlari islomga kirgandan keyin islomni xizmati bilan bo'lgan va musulmonlar Hazrati Umar orqali izzatni qaytadan boshlanishida qo'lga kiritishgan. Demak, eng avval musulmon bo'lganlardan hisoblanadilar va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tirikligida 10 ta sahobaga jannatiy bular deb bashorat berganlar, shularning 4-chisi hisoblanadilar. 3-chisi hisoblanadilar. Abu Bakr Siddiq, Umar 2-chisi hisoblanadilar. Abu Bakr Siddiq, Umar Faruq, Usmon ibn Nurayn, Ali al-Murtado va shunday kelib 10 ta sahoba bor. Tirikligida ochiq oydin sahih hadislar orqali kelgan bizga rivoyatlar jannatiy bular deb bashorat berganlar, shularni 2-chisi hisoblanadilar. Sahobalar ichida ulamolar, sahobalarning olimlari kim deb sanalganda albatta Hazrati Umar sanaladilar. Chunki sahobalar ichida eng olim fiqhda, tafsirda, hadisda, Rasulullohning siyratlari boshqa-boshqa ijtihod masalalarida Hazrati Umarni albatta zikr qilinadi. Ulamolardan bo'lganlar. Zuhd borasida, taqvo borasida ham agar sahobalardan kim taqvodor bo'lgan desa, Hazrati Umar albatta zikr qilinadilar. U kishining taqvolari zarbul masal bo'lgan. O'zlari o'sha mashhur rivoyatlarda kelgan xutbada turib sahobalar u kishining kiyimlaridan 14 ta, 15 tagacha yamoq sanashgan. Xalifa musulmonlarning eng kattasi kiyimlari yamoq holda yurganlar. O'zlarining mashhur gaplari bor, men dunyodan 3 ta narsani yaxshi ko'raman deb, bittasi shu yirtiq eski ton deganlar. Eski tonlarni hech tashlamas ekanlar. Xo'p. Vafotlari shahodat bilan bo'lgan. U kishini o'sha Majusiy Abu Lu'lu'a degan bir xoin namozda turgan paytlarida pichoqlab o'ldirgan. Shahid qilgan. Vafotlari shahodat bilan bo'lgan. Bu hijratning 23-chi sanasida yuz bergan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan keyin musulmonlarning barchasiga amir bo'lganlar, ya'ni Amirul Mu'minin laqabi ilk avval shulardan boshlangan. Va Xulafoi Roshidinlarning 2-chisi hisoblanadilar. 13 yil xilofat ishiga mas'ul bo'lganlar. Bu zotning qo'lida Fors imperatorligi fath bo'lgan. Ya'ni bu kishi xilofat bo'lib, xalifa bo'lib turgan paytlarida Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu boshchiligida askarlarni o'sha Fors imperatorini fathiga yuborganlar va shu kishini davrida Fors mag'lub bo'lgan. Shuning uchun ham shiyalar qalblaridagi
hasad bilan Hazrati Umar radhiyallohu anhuni yomon ko'rishadi. Shiyalarni asl tarixi bo'lgan, taxminan 6000 yillik, boring 5000 yillik tarixi bo'lgan Fors imperatorligini Hazrati Umar sindirganlar. O'sha narsa maxfiy shahvat sifatida, maxfiy adovat sifatida shiyalarning qalbiga o'rnashtirilgan. Ya'ni millatchilik, islomga bo'lgan adovatni shu yo'nalish bilan shiyalarning qalbiga o'rnatishgan. Shuning uchun Hazrati Umar radhiyallohu anhuga nisbatan shiyalarda haqorat gaplari ko'p. Shuni dalil qilib keltirishgan. Yana asosiy xususiyatlardan biri ba'zi o'rinlarda oyat nozil bo'lishidan oldin bu kishining fikrlari balqib chiqqan. Ba'zi voqealarga, masalan, hijob haqidagi oyatlar, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ayollari, ahli baytlariga alohida hijob oyati tushsaydi degan orzuni bir necha marta aytganlar Rasulullohga, u kishini shu gaplarini tasdiqlab, keyin hijob oyati nozil bo'lgan. Yana bir joyda Hazrati Oisha onamiz radhiyallohu anhoga ifk tuhmat voqeasi bor. U kishini zinoda ayblab, munofiqlar gap tarqatib, hamma tomonga gapni loyqalab, maydalab, hamma Oisha onamizga ta'na toshni otayotgan paytida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hattoki nima qilishni bilmay qolganlar. Oishani oqlaymikin, oqlamaymikin deb hammadan maslahat so'raganlar. Unga borganlar, bunga borganlar, Hazrati Aliga borganlar, Hazrati Usmonga borganlar. Shu maslahatlar ichida Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ham kelib, "Ey Umar, nima deysan? Oisha haqidagi gaplarga nima deysan?" deganlar. Shunda Umar radhiyallohu anhu aytganlarki, osmonga qarab, "Subhanaka, hadha buhtanun azim" deganlar. Xuddi shu kalimalarni aytganlar. Xuddi shu kalimalar oyat bo'lib nozil bo'lgan keyin. Oisha onamizga zinoga ayblaganlarga Alloh subhanahu va taolo qattiq tahdidlarni qilib, ortidan bir musulmonni zinoda ayblayotgan inson to'rtta guvoh keltirishligini aytib, shu oyatlarning orasida Alloh taolo Qur'oni Karimda Subhanaka hadha buhtanun azim oyatini nozil qilgan. Bu kalimalar aynan Hazrati Umarning lafzlaridan oyatdan oldin chiqqan edi. Mana shunaqangi sharofatlik inson bo'lganlar. Hattoki o'zlarini ba'zi gaplari bor, meni 3ta masalada yoki 5ta yoki 7ta yoki 11ta shunga o'xshagan ixtiloflar bor. Masalalarda fikrim oyatga muvofiq kelgan. Men oldin gapirganman, keyin oyat nozil bo'lgan deganlar buni boshqa rivoyatlardan tasdiqlashadi. Mana shunaqangi sharafli inson bo'lganlar. Mana roviy haqlarida qisqagina gaplashib o'tdik. Hazrati Umarni o'sha aytganimizdek musulmonlar g'arib bo'lib, nima qilishini bilmay qiyinchilikda, o'tda mashaqqatda turganda u kishi musulmon bo'lib, ancha yelkalariga shamol tegib, izzatlari oshib, ancha sharaf ko'rganlar. U kishi xalifalikni olganlarida katta-katta imperiyalarga tahdid solganlar. Islom fathini juda kengaytirganlar. Misr fath bo'lgan, Fors fath bo'lgan, juda ko'p joylarga bu kishining futuhotlari qo'l yetgan va islom izzatiga asosiy Umar radhiyallohu anhuni belgi sifatida aytilgan. Hattoki musulmonlar g'arib bo'lib, mazlum bo'lib, dushmandan kaltak yegan paytida endi nima qilamiz deganda odamlar ichida shunaqa gaplar zarbul masal bo'lib ketganki, agar musulmonlar g'arib bo'lsa, aytkinki Umar yo'qligi uchun g'aribmiz degan shunga o'xshagan zarba masallar bo'lgan. Bu Hazrati Umarga nisbatan radhiyallohu anhu ga nisbatan maqtov gaplar va biz o'rganayotgan hadisni roviylardan biri shu kishi. Demak, endigi matnlarni sekin astalik bilan sharhlashga o'tamiz. Oyati karima hadisi shariflar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni lafzlari Jibril alayhissalomning lafzlaridan chiqayotganligi uchun bu har bittasi bizning shariatimiz, dinimiz ma'nolarini ifoda qiladi. Chunki hadisni oxirida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu Jabroil o'zi kelib sizlarga dinlarni ta'lim berib ketdi dedilar. Demak, hozirgi o'qigan hadisimiz bizning dinimiz tamomicha boshidan oxirgacha buni yarmini olib qolgan tashab oladigan narsa emas. Hammasi bizni dinimizni ifoda qiladi. Hadis sharifda
to'satdan bir kishi kirib kelganligini aytildi. To'satdan bir kishi kirib keldi, kiyimlari oppoq edi, juda ham sochi juda ham qora edi, lekin asar safar asari ko'rinmas edi. Ma'lumki u Makkadagi davr o'zi yoki Madinadagi davr deylik, o'sha cho'l diyorlari safardan kelgan odam, unaqa samolyot yo'q, mashina yo'q, tuyada keladi uzoqdan, tanimagan odam bo'lgandan keyin qattandir uzoqdan keladi. Uzoqdan kelgan odam chang bosadi, sochlari to'zg'igan, kiyimlari unuqqan bo'ladi. Lekin hadisdagi Hazrati Umarning gaplari biz tanimadik. Tanimaganimiz safardan kelyapti. Lekin ajibki, sochlari qop-qora, kiyimlari oppoq, yangi bo'lib turibdi dedilar. Demak, shu bilan ishora qilyaptilar, kelgan kishi oddiy kishi emas. Keyin kelib u kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldilariga o'tirdi. O'tirib, tizzalarini tizzalariga suyantirdi va qo'llarini kaftlariga qo'ydi, ya'ni sonlariga qo'yib aytdiki: "Axbirni anil islam" dedi. "Menga islomdan xabar bering" dedi. Bu oddiy hol. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning payg'ambar ekanliklaridan keyin juda ko'p odamlar kelib islom haqida, din haqida, diyonat haqida Rasulullohdan so'rardi. Odamlar o'tiribdi, sahobalar, mana mashhur sahobalardan bittasi mana Hazrat Umar rivoyat qilyaptilar. Bular bor. Boshqa mashhur sahobalar ham bor. Buni so'rashganda ajablanishmadi. Chunki bu ilm o'rgangani keldi, din musulmon bo'lgani keldi deb o'ylashdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam islom haqida so'ralgan gapga aytdilarki, al-islam an tashhada alla ilaha illalloh. Allohdan boshqa iloh yo'q, Muhammad uning rasuli ekanligiga guvohlik berishing dedilar. Guvohlik berish aytish emas, guvohlik berishlik. Va shunga guvohman deyishlik. Aytishdan ko'ra guvohlikka o'tishlik balig'roq, kuchliroq narsa talab qiladi. Bir narsani aytib qo'yaverasiz, unga ishonmasangiz ham. Lekin siz ishongan narsangizga guvohlik berasiz. Shuni farqi bor. O'shaning uchun bu yerda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam an tashhada alla ilaha illalloh deyaptilar. Allohdan boshqa iloh yo'qligiga va Muhammadan rasululloh, Muhammad Allohning rasuli ekanligiga guvohlik berishing. Ana shu islomning birinchi rukni ekan. Ikkinchisi tuqimus solah. Namozni qoyim qilishliging. Zakotni ado qilishing, Ramazon ro'zasini tutishing, baytni, ya'ni Ka'batullohni yo'l ochiq bo'lsa, yo'lga qodir bo'lsang, haj qilishliging dedilar. Bular hammasi e'tibor bersangiz zohir amallar. Islom nima deganda Alloh yakka deb ishonishing, iymon keltirishing demadilar. Chunki iymon keltirishlik islomdan ozgina farqi bor ekan, demak. An tashhada alla ilaha illalloh. Allohdan boshqa iloh yo'q deb guvohlik berish bu zohiriy amal hisoblanadi. Shuning uchun ham shariat dastlab hukmlarni barchasini zohirga joriy qiladi. Musulmonmisan desa, alhamdulillah men musulmonman. Allohdan boshqa iloh yo'q, Muhammad uning rasuli deb guvohlik beraman deb aytishlik insonni musulmonlar doirasiga kiritadi. Uni islomga tegishli qoidalar uni ustida keyin joriy bo'ladi. Mana demak, buni bilishimiz kerak. Namozni o'qish ham zohiriy amal. Ramazon ro'zasini tutish zohiriy amal, zakot berish zohiriy amallar, hajga borish zohiriy amallar. Demak, islom haqida xabar bering deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zohiriy amallarni aytdilar. Shunda kelgan odam sadaqta dedi. To'g'ri aytdingiz dedi. Ana shunda Hazrati Umar radhiyallohu anhu ajablandik dedilar. Biz ajablandik. O'zi so'rab, o'zi tasdiqlayapti dedilar. Keyin haligi kishi iymondan menga xabar bering dedi ikkinchisida. Shu joyda demak islom bilan iymonning orasida farq borligi bilinadi. Bu joyda bir mashhur qoidalar bor. Misol uchun lug'at istilohida biz bugungi til istilohi bilan aytganimizda sinonim so'zlar bor. Arab tilida gapda buni murodiflar deydi. Lug'atlar murodif bo'ladi. Ko'p lug'atlar bir-biriga murodif bo'lsa, ular yakka-yakka joyda ishlatilganda bir-birining ma'nosiga o'tib ketaveradi. Islom bilan iymon ham shunaqa. Islom, iymon bular murodif so'zlar aslida. Ular alohida-alohida ishlagan paytida men musulmonman desangiz mu'minman degan ma'noni ham beraveradi. Men mu'minman desangiz musulmonman degan ma'noni ham beraveradi. Alohida ishlatyapsiz.
Lekin bu ikkala kalima, ikkita murodif kalima bir-bir bilan yonma-yon kelsa, demak bularni o'rtasida farq bo'ladi. Chunki lug'atda aslan mug'oyara asl hisoblanadi. Ya'ni lug'at aslida bir-biridan farq qiladi. Islom alohidami, iymon alohida bo'lish kerak yonma-yon kelganda, buni alohida zikr qilish kerak, buni alohida ma'nosini zikr qilish kerak bo'ladi. Mana shu joyda demak, islomni so'ragan Jibril alayhissalom orqasidan iymonni so'rayaptimi? Demak, bularning orasida juz'iy qandaydir farq bor. O'sha farqni hadisning davomida ko'rib turibmiz. Iymon haqida xabar bering deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam endi iymonni shartlarini sanay ketdilar. Allohga iymon keltirish, farishtalarga iymon keltirish, Allohning kitoblariga, Allohning rasullariga iymon keltirish, oxirat kuniga iymon keltirish, qadarning yaxshilik va yomonligiga iymon keltirish. Mana bu narsalarning barchasi botiniy amallar. Allohga iymon keltirish qalbiy amal bo'ladi. Buni Alloh bilan faqat bandagina biladi xolos. Alloh bilan banda o'rtasidagi sir bu. Botiniy amal. Malaikalarga iymon keltirish, kitoblar, rasullar, oxirat kuni qadarning yaxshilik yomonligiga iymon keltirish bularning barchasi botiniy amal. Demak, iymon bilan islomning shu joydan biz tushunishimiz kerak bo'lgan farqi Islom zohiriy amallar deb tushunilar ekan. Agar iymon bilan yonma-yon kelganda zikr qilinganda. Iymon esa botiniy amallar hisoblanar ekan. Qalb ichki aqida amallari hisoblanar ekan. Shuning uchun mana shu joyda salaf ulamolarimiz borasida ikki xil mazhab bor. Ya'ni iymonning sharti, iymon nima deganda muhaddislar va jumhur fuqaholarimizning jumhurlari Abu Hanifa radhiyallohu anhu dan boshqa fuqaholarimiz va muhaddislar. Muhaddislar mazhabi iymonni al-iymon iqrorun bil lisan va i'tiqodun bil janan va amalun bil arkan deyishgan. Til bilan iqror bo'lish, iqrorun bil lisan va i'tiqodun bil janan, qalb bilan unga e'tiqod qilish va amallarga amal qilish deydi jumhur gapi bu. Hanafi mazhabimiz bizni Hanafi mazhabimiz va Maturidiy mazhabini aqidasi ko'ra iymon iqrorun bil lisan va i'tiqodun bil jana hisoblanadi. Ya'ni til bilan tasdiq qilish bu islom shariatiga ko'ra uni musulmonligini e'tirof qilishlikka insonni majburlaydi. Men musulmonman degan odamni sen munofiqsan deb unga kufr kalimasini ya'ni kufr ahkomini berib bo'lmaydi. Til bilan iqror qilsa bo'ldi, musulmon hisoblanadi. E'tiqodun bil jana uni iymonli ekanligini tasdiqlaydi. Bu Maturidiy mazhabini ijtihodi va buni o'ziga yarasha dalillari bor. Biz mana shu mazhabdamiz. Amal bo'lsa, amal iymonning ruknidan hisoblanmaydi. Bizni aqidamizda. Maturidiy aqidasi, Abu Hanifa ham buni aytganlar. Va bu ikkita mazhab, jumhur va muhaddislar bilan Abu Hanifa motinining davomchilari, ya'ni Imom Maturidiyni aqidalariga ko'ra amal iymonning rukni hisoblanmaydi. Ya'ni bir kishi amalni qilmasa, qilmagan zahoti kofir bo'lib qolmaydi. Qur'oni Karimdan bir necha oyatlarni bunga dalil qilishgan va boshqa hadislarni hammasini yig'ib kelib, bularni o'zining ijtihodi bor dalil qilishgan. Demak, mana shu ijtihodni olgan biz narg'i ijtihodni olgan muhaddislar va jumhurni fiqhini olganlarga ta'na qilmaymiz. Uni olganlar uni olsin. Lekin biz shu mazhab Maturidiy mazhabida ekanmiz, Hanafiy mazhabida ekanmizmi? Biz iqrorun bil lisan va i'tiqodun bil janan deymiz iymonni. Amal esa iymonning ruknidan emas deymiz. Ya'ni amal iymonning bir bo'lagi emas deymiz. Bu demak ilmiy istiloh, men vaqti kelganligi uchun ishora qilib o'tib ketdim. Bunga kirishmaymiz. Tolerant deymiz, ya'ni keng bag'irlik qilamiz. Boshqa mazhabni olganlar o'zlarini yo'llarida o'sha ijtihodni to'g'ri desalar, biz bilgan to'g'ri ijtihod bu. Chunki Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo iymon keltirganlar o'zaro urushib qolishsa, oralarini isloh qiling degan. Qur'oni Karimda. Ya'ni Hujurat surasida ikki toifa bir-bir bilan qatl urushib qoladigan bo'lsa fa aslihu baynahuma degan. Shularni iymonliklar degan. Bu yerda amal musulmon musulmonga qilich ko'tarishi kufr hadislarda bor
Bu bilan o'sha insonni amali dindan chiqarmasligiga dalolat qilishligi bu oyatni dalil qilishgan. Va boshqa oyatlar bor. Bunga darhaqiqat hozir mavzuyimiz emas, hadisni o'zi bilan kifoyalanamiz. Mavzuni o'rni kelganda inshaalloh ilmiy bahs sifatida alohida yana gaplashamiz. Shu joyda yana bitta narsaga ishora qilib ketishim kerak, shart. Chunki yana ba'zi adashgan firqalarni qoldiqlari, sarqitlaridan ba'zi gaplar chiqyapti. Qadarga iymon keltirish. Qadar Alloh subhanahu va taoloning belgilab qo'ygan mezoni o'lchovi. O'sha o'lchov Allohning o'lchovi bilan bo'ladi. Yaxshilik va yomonlik Allohdan ekanligiga iymon keltirishimiz shart. Mana shu joyda iymon keltirishimiz kerak. Ya'ni bu qalbimizga buyurilayotgan buyruq. Biz qadarga iymon keltirganimizda qalbimiz unga iymon keltiradi. Javorihlar, qo'llarimiz, a'zolarimiz esa qadarning yaxshisiga qarab yurishlikka buyurilganmiz. Namoz o'qishlik, zakot berishlik, haj qilishlik, oila tebratishlik, kasb qilishlik, ilm o'qishlik, xalqiga foyda yetkazishlik, dehqonchilik qilishlik, bularning barchasi qalbga emas, javorihlarga buyurilgan ishlar. A'zolarimizga. Biz qadar Allohdan ekanligiga iymon keltiramiz va amallarni qilishlikka ma'murmiz. Mana shu joyda shikal yechiladi. Haligi qadar Allohdan, hamma narsa Allohdan deb musulmonlar o'tiraveradi degan tuhmatchilarni mana shu tuhmatlariga bu javob bu. Musulmonlar hech qachon hamma narsa Allohdan deb o'tirmaydi. Yaxshilik, yomonlik Allohdan deb biladi va Allohning yaxshi qadarini izlashlik uchun ertayu kech amalda bo'ladi. Sahar mardon turib bomda to'qiydi. Kech hamma uxlaganda xuftonni o'qib keyin uxlaydi. Namozxon ibodatli musulmon odammi singari g'ayratli inson yo'q boshqa. O'sha qadarni inkor qilayotgan, dinni inkor qilayotganlar bomdod paytida uxlab yotgan bo'ladi. Ular bu musulmonlar singari ser harakat emas aslida. Biz shu asl qadarga iymon keltirish to'g'risidagi hukmlarni yaxshi o'zlashtirmaganligimiz uchun ko'p narsalar orqada qolib ketyapmiz aslida. Qadar Allohdan va biz qadardagi yaxshilikka ma'murmiz, buyurilganmiz. Alloh subhanahu va taolo mana Juma surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa idza nudiya lis-solati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah. Juma kunida namozga nido qilinsa, Allohning zikriga fas'au, shoshilinglar, yuguringlar. Ya'ni shoshilinglar. Fa idza qudiyatis solatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Qachonki namozni ado qilib bo'lsanglar, endi yer yuziga tarqalinglar. Allohning sizlarga beradigan fazlini talab qilinglar, izlanglar, rizqni qidiringlar degan. Mana shu joyda Alloh subhanahu va taolo qadarga iymon keltirishimizga buyurgandan tashqari amal, kasb, hunar qilish, yer yuzida yaxshilikka intilishligimizga alohida ishora qilgan. Qadar borasida gaplar tarqalyapti, shuning uchun bu suhbatlarni eshitgan odamlar iymonlari sobit bo'lsin. Qadarga iymon keltirmagan insonning iymoni iymon bo'lmaydi. Bu iymonning rukni hisoblanadi. Qadar inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar. Har bir narsani biz qadar bilan yaratdik degan Alloh subhanahu va taolo. Bu qadarga iymon keltirishimiz farz bo'ladi. Demak, iymon bilan ihsonni farqini bildik. Iymon botiniy amallar, qalbimizga bo'lgan buyruqlar, unga iymon keltirishimiz kerak. Islom esa zohirimizga bo'lgan buyruqlar, unga amal qilishimiz kerak. Abu Hanifa radhiyallohu anhu fiqhul akbarda iymon bilan islomni bir narsaning usti bilan ichiga o'xshatganlar. Ichi yo'q narsaning usti bo'lmagandek, usti yo'q narsaning ichi bo'lmaydi deganlar. Yana mavzu uzun, bunga yana kirishmaylik. Iymon ziyoda bo'ladimi, nuqsonga uchraydimi degan mavzularda ham yuqoridagi ixtilofdan kelib chiqqan usul asosida ulamolar ixtilof qilgan. Iymon ko'paymaydi, kamaymaydi deb Maturidiy mazhabi bizni aqidamiz ko'ra bo'yicha aytiladi. Iymonning ziyoda bo'lishi, kamayishi to'g'risidagi oyatlar, hadislar iymonning nuriga tegishli deymiz biz. Iymonning nuri ziyoda bo'ladi. Iymonning ziyosin ziyoda bo'ladi deymiz. Yoki iymonning nuri pasayadi deymiz. Xiralashadi iymon deymiz. Iymon o'zi o'sha rukun, nechta rukun bo'lsa, u kamaymaydi hech qachon. Boshqa mazhab ulamolarimiz iymon kamayadi, nuqsonga uchraydi deyishadi. Ularning o'zlarining ijtihodlari bor. Biz ularni ijtihodlarini, e'tiqodlarini to'g'ri deb bilamiz, lekin biz o'zimizni
mazhabimiznikini undan ko'ra to'g'riroq ijtihod deb bilamiz, shunga ergashamiz. Xo'p, endi uchinchi so'ragan narsasi Jibril alayhissalom ihson haqida so'radi. Akhbirni anil ihson dedi. Ihsonning ma'nosini bildik. Yaxshilik, tasadduq qilish, bir ishni komil mukammal darajada amalga oshirish ma'nolarini beradi. Lekin bu joyda ihson ma'nosini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam istilohiy ma'noda ta'rif aytdilarki, ta'budalloha ka'annaka tarohu fa illam takun tarohu fa innahu yarok dedilar. Allohga an ta'budalloha, Allohga uni ko'rib turgandek ibodat qilishing dedilar. Ana ko'rib turgandek tashbih bor debdi. Ya'ni banda Allohni ko'ra olmaydi, lekin xuddi oldida Alloh taolo unga qarab turganligini his qilgandek ibodat qilish kerak. Buni muroqaba deydi tasavvuf ilmida. Alloh taoloni muroqaba qilib, boshqa har qanday dunyo tashvishlari, o'zini badaniy, jismoniy, nafsiy tashvishlaridan ajrab chiqib, Allohni o'zigagina yuzlangan holda ibodat qilishlik bu ihsonning eng yuqori cho'qqisi hisoblanadi. O'sha darajaga yetishlik kerak bo'ladi. Agar unday qila olmasang, fa illam takun tarohu, bu muroqaba maqomiga erish olmasang, unda fa innahu yarak, buni mushohada deyiladi. Ya'ni Alloh seni ko'rib turganligini bilich bo'lmasa. Sen Allohni ko'rib tura olgandek ibodat qila olmayotgan bo'lsang, Alloh seni ko'rib turganligini bil degan ma'noda aytishgan va buni bir necha xil sharhlari bor. Biz hozir shu bilan kifoyalanamiz. Va 3ta narsani mana so'raldi. Birinchi islom so'raldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam islomdagi zohiriy amallarning asoslarini aytib berdilar. Ikkinchi iymon so'raldi. Iymonni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam rukunlarini aytib berdilar. Iymonga zarur bo'lgan narsalarni aytib berdilar. 3-uchinchi ihson so'raldi. Ihsonni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ta'rifini aytib berdilar. Ya'ni Allohni ko'rib turgandek ibodat qilish, uni ko'rib turgandek bo'la olmasang, u seni ko'rib turibdi dedilar. Bu 3ta narsa keyinchalik sahobalardan va sahobalarning shogirdlari tobiiylar va ulardan keyingi avlodlardan bu 3 narsaga juda katta e'tibor qaratildi. Birinchi islom to'g'risidagi hadisning sharhidan shariat ahkomlari kelib chiqdi. Fiqhlar kelib chiqdi. Muomala moddalari, qoidalar, usul fiqhlar hammasi shu birinchi islom kalimasidan kelib chiqdi. Islom davomidan kelib chiqdi. Ikkinchi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam so'ragan iymon to'g'risidagi band ostidan aqida matnlari kelib chiqdi. Barcha aqida matnlari shu iymon asosiga qurildi. Aqida ilmi shakllandi. Aqidaga tegishli barcha usullar, kalom ilmi va kim bilan qanday aqida to'g'risida bahs yuritiladigan bo'lsa, shu iymon ustiga qurildi. Aqida fani iymon asosida shakllandi. 3-uchinchi ihson kalimasidan tasavvuf shakllandi. Ruhiy tarbiya shakllandi va sof ma'noda tobiiylardan va hattoki sahobalardan Abu Zar G'iforiy radhiyallohu anhu ni sahobalarning sufisi deyiladi. Ya'ni bizni hozirgi kun tilimizda aytganda tasavvuf borasida Abu Zar G'iforiy radhiyallohu anhu ga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam alohida ehtimom qaratganlar. O'zlarining rivoyatlari bor. Afsoniy Xalili deb gapirardilar. Doim Abu Zarni odatlari shu radhiyallohu anhu. Menga Xalilim eng yaqin do'stim degani. Xalil nihoyatda yaqin do'st hisoblanadi. Do'st sodiqdan Xalil kuchliroq hisoblanadi. Menga Xalilim vasiyat qildiki, men xuddi Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishim kerak. Agar uni ko'rib turgan bo'la olmasam, u meni ko'rib turgandek ibodat qilishim kerak deb rivoyatlari bor. Aynan shu tasavvufga bo'lgan urg'uni Abu Zar radhiyallohu anhu ga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam irshodan ko'rsatganlar. Demak, Ahli sunna val jamoani bu asosiy shakllangan 3ta katta ustuni hisoblanadi. Din payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga kelgan Jibril alayhissalom va payg'ambar alayhissalom hazrati Umarga Jabroil diniylarni ta'lim bergani keldi deganlarida shu 3ta narsani zikr qilib o'tdilar yuqorida. Asos bular. Demak, islom shariatni bilishimiz kerak, unga amal qilishimiz kerak, iymon aqidani bilishimiz kerak va tasavvufga, ruhiy tarbiyaga intilishimiz kerak. Ruhiy tarbiyasi bo'lmagan ummat
uzoqqa bormaydi. Aqidasi bo'lmagan ummat ummat bo'la olmaydi. Shariatga amal qilmagan ummat kelajagi bo'lmaydi, taraqqiyoti bo'lmaydi. Bu uchta narsa bir-birisiz hech qachon yasha olmaydi. Bu uchtasiz ummat yasha olmaydi. Demak, bu uchta narsa eng muhim narsalardan ekan. Suhbatning davomida Jibril alayhissalom qiyomat haqida so'radilar. Akhbirni anisaati, qiyomat haqida so'radilar. Bu o'sha iymon kalimasini tasdiqi uchun kelgan narsalardan biri edi. Buni ataylab so'radilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam so'rovchi ham so'raluvchidan ko'ra buni biluvchi emas dedilar. Ya'ni bu siz ham bilmaysiz, biz ham bilmaymiz. Bu degani hatto Jibril bilmaydigan narsa bu qiyomat qachon bo'lishligini. Bu bir ma'noda ne'mat bo'lsa, bir ma'noda imtihon. Inson doim tayyor turish kerak, qiyomatga doim hozir bo'lib turish kerak. U ma'noda va yana shuni bilish kerakki, islom ummati hech qachon qiyomat falon kuni bo'ladi deb aytmasligi kerak. Mana shunga ishora sifatida Jibril alayhissalom aytdilar. Lekin uning ishoralari to'g'risida, uning belgilari to'g'risida xabar bering deganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam cho'ri o'zining hojasini tug'adi dedilar. Bu cho'ri o'zining hojasini tug'adi degan kalimani 20 dan ortiq ma'nosi bor ekan. Ba'zilarini aytaman. Bittasi futuhotlar ko'payib ketishligiga dalil degan ekanlar buni. Ya'ni ummat ko'payib ketadi. Ummat shunaqangi ko'payadiki, juda ko'p joylar musulmon bo'lib fath bo'ladi. Fath bo'lgan o'lkalardagi ayollar tug'ilgan farzandini hoja bo'lishligini ko'radi. Ya'ni bu bir ma'nosi. Bir ma'nosi fathlar ko'payganligini sababidan cho'rilar ko'payib ketadi va cho'rilar tug'ilgan farzandini kelajakda ozod bo'lib musulmon bo'lib ularga nisbatan hoji bo'lib qoladi. Yana bitta ma'nosi. Yana bitta ma'nosi ota-ona yoki ona bilan bola o'rtasidagi axloqiy muomalalar buziladi. Tug'ilgan bola onasiga buyruq qiladigan beodoblikkacha boradi. Onasiga gap qaytaradigan, onasining gapini olmaydigan, onasini jirkib beradigan, onasini qariyalar uyga tashab qo'yadigan, onasini uradigan, onasini pastga tushirib, xotinini tarafini oladigan odamlar dunyoga keladi degan ma'nosi ham bor ekan. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Xo'p. Ikkinchi belgisi yalang'oyoq. Qo'y boqib yurgan insonlar, och yalang'och odamlar shaharlarga kelib katta-katta binolarni qurib o'zlari atrofiga faxrlanadi. Shunaqangi kun kelmaguncha qiyomat bo'lmaydi. Shu qiyomatning alomatlaridan biri shunaqa bo'ladi. Endi cho'pon odamning vazifasi nima? Cho'ponlar mana biladi, cho'ponlik qilganlar bor yoki cho'ponlardan tanishlaringiz bor, so'rasangiz aytadi. Cho'ponni bir maskani bo'lmaydi. Ya'ni doim sobit qoladigan joyi bo'lmaydi. Bir yaylovga olib, qo'ylarni o'sha yaylovda yaylov o'tlatgandan keyin ikkinchi yaylovga ko'chib o'tadi. Endi ko'chib o'tadigan bir joyda sobit makoni bo'lmagan cho'pon o'zi uchun katta bino qurmaydi. Chunki u binoni qurgani bilan ertaga u butdan ketib qoladi. O'shunaqa ma'nosi bor. Shuning uchun u kapaga o'xshagan bir muddat turib ketishga yaraydigan binolarni qurib yashab o'tib ketish kerak degan ma'noda. Lekin qiyomatning alomatlaridan biri shunaqangi odamlar katta-katta binolarni qurib faxrlanadigan darajaga boradi. Bu bitta ma'nosi. Ikkinchisi yalang'oyoqlar to'rga chiqadi degan ma'nosi ham bor. O'zi yalang'oyoq nasabida va uni insoniylik doirasida sharafi yo'q odamlar to'rga chiqib sharafli odamlarni ustidan hukm yuritadi degan ma'nosi ham bor ekan. Xo'p, mana hadis shu. Bu gaplarni gapirgandan keyin Jibril shaharga odam chiqib ketdi. Umar radhiyallohu anhu jim qoldik dedilar. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, tanidingmi dedilar? Yo'q, deyshti. Men Alloh va Rasul tanidim dedilar. Bu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Sizlarga diniylarni ta'lim bergani kelgan Jabroil edi bu dedilar. Mana yuqorida aytgan hamma narsamiz din ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam
dinakum deyaptilar. Ya'ni bu yerda izofa bilan aytyaptilar. Izofa degani bu yerda ma'rifa hisoblanadi. Aniq tamomiy din shu. Shu hadisni yaxshi o'zlashtirgan odam komil din sohibi bo'ladi. Endi shariat ilmlarini shariat ilmlarini o'rganish uchun ustozga zarurat tug'ilgani bu inkor qilib bo'lmaydigan haqiqat. Aqida ilmini o'rganish uchun aqidaga tegishli ustozni etagini tutishlik zaruratligi haqiqat. Ihson ilmlarini ham inson kitobni o'zidan o'qib tasavvuf sufiy bo'lib qola olmaydi. Ruhiy tarbiyasini o'zi shakllantira olmaydi. Shuning uchun ham tasavvuf borasida alohida ustozlar yetishib chiqqan. Yana bitta qiziq hodisaki, shariat ilmlari bilan kitoblarni to'ldirib tashagan ulamolar. Aqida matnlari sharhlarini ham ulamolar to'ldirib sharhlab tashashgan. Tasavvuf borasida esa ulamolar ko'proq 80-90% tasavvuf ulamolarini faoliyatlari og'izma-og'iz, qo'lma-qo'l kelgan. Ya'ni shayx o'zini muridiga ta'lim tarbiyani berib, o'zini oldida tarbiyalab, 10 yil, 20 yil, 30 yil, 40 yillar tarbiyalab, keyin unga ijozat bergan tarbiya qilishlikka. Xuddi qori o'zini shogirdiga Qur'onni ta'lim berib, endi senga ruxsat degan singari tasavvuf ulamolari ihson maqomida insonni qanday qilib Allohni ko'rib turgandek ibodat qiladigan maqomga chiqishini tajriba orqali hayotiy o'rnak sifatida o'rgatib, ma'lum bir yildan keyin endi sen shogirdingga buni o'rgat deb kelgan. Shu asosda tasavvuf to'g'risidagi kitoblarimiz juda ko'p emas. Bor, ba'zi masalan Sakandariyni hikmatlari bor. O'sha Hikam Atoiya deydi, Atoulloh Sakandariyni hikmatlari bor. Imom Zarruqni asl tasavvuf haqida alohida o'sha hikmatga sharhlari bor. Shunaqangi yozganlar ham bor. Lekin kitoblar ma'nosida solishtirib ko'rsak, shariat kitoblari, ya'ni zohiriy amaliyotlar to'g'risida, aqida kitoblari bilan solishtirib ko'rsangiz, tasavvuf to'g'risidagi kitoblar keng tarqalmagan. Sababi nima desa, tasavvufni hargiz kitobdan o'qib o'rganib bo'lmaydi deyishgan. Tasavvuf ruhiy tarbiya, albatta, odob axloqda o'zidan yuksak bo'lgan odamni oldiga borib, uni axloqidan olish, uni tavajjuhiga yuzlanish, undan fayz olish orqali bo'ladi. Bu gaplarni ba'zilar tasavvufni nomini eshitganda sal xafa bo'ladiganlar noto'g'ri tushunishi mumkin, lekin bularni hammasini dalillari bor. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni sahobalarini singari bundan keyingi ummat sahoba bo'la olmaydi. Nima uchun desa, sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yuzlarini muborak ko'zlariga tikilib ta'lim olishgan. Rasulullohning tavajjuhlari tekkan zot undan keyingi mingta avliyodan ustun turadi. Tavajjuh, nazar, yuzma-yuz oldinda o'tirib ta'lim olishlik ayni tasavvufni qoidalari. Hazrat mana bitta rivoyat bor. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bu rivoyatni qahramoni. U kishiga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Ey Umar, meni yaxshi ko'rasanmi?" deganlar. Hazrat Umar, "Ha, yaxshi ko'raman" deganlar. Oila a'zolaringdan ham yaxshi ko'rasanmi deganlar. Ha, oila a'zolarimdan ham yaxshi ko'raman. Boshqa barcha insonlardan ham meni yaxshi ko'rasanmi deganlarda, "Seni ha, sizni yaxshi ko'raman" degan. Barcha insonlardan ham. O'zingdan ham meni yaxshi ko'rasanmi deganlar. Shunda Hazrat Umar o'ylab turib, "Yo Allohning rasuli, men o'zimdan ko'ra sizni yaxshi ko'rmayman" degan. Sahobalarda samimiyat bo'lgan. Unaqangi soxta ma'zirat bo'lmagan. Borini aytib qo'ygan. "Yo Allohning rasuli, men sizni o'zimdan ko'ra yaxshi ko'rmayman" degan. Shunda payg'ambar alayhissalom, "Ey Umar, hali iymoning komil bo'lmapti" deganlar. "Hali bo'lmapti bu" deganlar. Mana shu joyda, o'sha daqiqani o'zida Hazrat Umar ozgina turganlarda va aytib aytganlarki, "Allohning rasuli, o'zimdan ham sizni yaxshi ko'raman endi" degan. Bu gap til yog'lanachilik qiladigan odamni gapi emas, sahobani gapi. Hazrat Umar bir daqiqani o'zida maqomlari yuksalyapti. O'sha yuksalishga ulamolar aytadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tavajjuhlari sabab bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Umarga tikilganlar va tavajjuh qilib aytganlarki, "Bo'lmapti, iymoning komil bo'lmapti" deganlar. O'sha zahoti iymonlari o'sgan, ya'ni iymonlarining nuri o'sgan, tavajjuh orqali maqom topganlar. Shuning uchun tasavvuf ilmi to'g'risida uzuq-yuluq kitoblarni o'qib, masalan, Ibn Arabiyni o'sha anaqasini o'qib, Futuhot Makkiyasini o'qib,
mana bunda manaqa xato bor ekan, mana bunda manaqangi kufr gap bor ekan degan gaplarni tarqatib, tarqatishayotgan odamlarni gapiga quloq solmaslik kerak. Tasavvuf shaxsan ustoz oldiga borib o'tirib ta'lim olinadi. Ana o'shanda inson biladi uni. Axloq odob to'g'risida, ruhiy tarbiya to'g'risida kitobni o'zi kifoya qilmaydi. Alloh subhanahu va taolo bugungi aytmoqchi bo'lgan gaplarimizni manfaatli qilgan bo'lsin. O'zi qisqaroq ma'noda shu gaplarni aytmoqchi edik. Hadis to'g'risidagi umumiy mazmun shu, asli keng, juda ham uzoq gapirsa bo'ladigan mavzu, lekin biz qisqaroq qildik. Shu bilan kifoyalandik. Alloh subhanahu va taolo aytgan gaplarimizga avvalo o'zimizni amal qilishimizga tavfiq bersin. Ummati Muhammadni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning manhajlari, salaf solihlarning manhaji, ahli sunna va jamoaning manhajida jam qilsin. Bu ummatni qiyomatga qadar zohir bo'lib, g'olib bo'lib borishiga o'zi yordamchi bo'lsin. Ummatga qarshi tish qayrayotganlarni Alloh subhanahu va taolo tishlarini o'zi sindirsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين